Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga buyrakdagi tuzni yuvishning bir necha usullarini aytib o'tamiz. Tarvuz siydik yo'llari va buyraklardagi tuz yoki toshlarni eritadi. Har kuni 3 kg'dan bir kunda 3 marta 1 kg'dan tarvuz iste'mol qilinadi. Pichog'i qaynatilib, suzib ichiladi va har kuni 3-4 marta vanna qilish va yengil jismoniy mehnat qilinadi. Buyrak va siydik yo'llarini tozalashni kuz faslida qilgan ma'qul. Lekin buyrak va siydik yo'llarini tozalash zarurati tug'ilsa, ularni har doim ham tozalash mumkin. Buyraklarni namatak tomiri qaynatmasi bilan yuvish muolajasi uchun 2 osh qoshiq maydalangan namatak tomirlari 200 gram suvda 15 daqiqa qaynatiladi. Sovutib, dokada suziladi. Bir kunda 3 mahal 1 stakandan ovqatdan yarim soat oldin ichiladi. Namatak mevasini ham shunday ishlatish mumkin. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.